Assalomu alaykum o'rganuvchilar. Bugungi 3-chi darsimiz atomning elektron tuzilishi, elektron konfiguratsiya. Muhim mavzulardan biri, diqqatli bo'ling, videolarimizni qayta ko'rishni unutmang. Aynan shu videolarni sababiki, elektron bu kimyoning atomning eng kimyoviy xossasini keltirib chiqaruvchi zarracha bu elektron. Proton va neytron massasiga aloqador bo'lgan tushuncha. Elektron eng muhim. Demek, ötken dersten malum bizde, atomun yadrosu musbat zaryadlengen, sababı bir de protonları joylaşken edi. Hamda nitronlar ham bor edi, nitral zaryadlengen. Aralaşken holda yadroda proton ve nitronlar tartib bilen joylaşken bo'ladi. Elektronlar ise şu yadro atrofu da kavatlarda hareket kıladı. Birinchi qavatda 2 ta elektron harakat qilishi mumkin, undan ortiq mumkin emas. İkinci qavatda 8 ta elektron harakatlanishi mumkin, undan ortiq emas. 1 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta mumkin, 9 ta mumkin emas. 8 tadan ortiq elektron sig'maydi. 3-chi qavatga yadroning atrofida harakatlanuvchi 3-chi orbitada, fazoda, bo'shliqda 18 ta elektron harakat qilishi mumkin, undan ortiq mumkin emas. 4-chi qavatda esa 32 ta elektron harakat qilishi mumkin, undan ortiq elektron sig'maydi. Atomning elektron qavati 5-chi qavat bo'ladigan bo'lsa, bu yerga 50 ta elektronga joy bo'lib, lekin 50 ta elektron bilan 5-chi qavatida 50 ta elektroni bilan bo'lgan element hali ma'lum emas. Unda 6-chi qavatga eng maksimum nechta elektron sig'adi? 72 ta elektron sig'adi. Buni qayerdan bilish mumkin? Bu 6-chi, 5-chi, 4-chi qavat 3, 2, 1 deydigan bo'lsak, 2n kvadrat formulasi bilan aniqlash mumkin. N barobar 6 bo'ladigan bo'lsa, 2 ko'paytirilgan 6 ning kvadrati barobar 72. 72 ta elektron sig'ar ekan 6-chi qavatga. Ushbu formula yordamida qavatlardagi elektronlar sonini hisoblab ketish mumkin. Bu bitta qonuniyat. 5-chi qavatga e'tibor qiling. 2 ko'paytirilgan 5 ning kvadrati barobar 5 ning ikkinchisi 25, 2 ga ko'paytiramiz 50. 5-chi qavatga 50 ta elektron sig'ar ekan. Atomlarning elektron tuzilishi mana shunday bo'ladi. Demak, qavatlarda elektronlar shu tartibda joylashib borar ekan. Ushbu qavatlarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Birinchi qavatni, ikkinchi, uchinchi qavatlarni. Yadro bo'ladigan bo'lsa, yadroning atrofida harakatlanuvchi elektron, birinchi ichki elektron birinchi S qavatda harakatlanadi. Birinchi S qavatda 2 ta elektron harakatlanadi. Ikkinchi qavatimiz yadroning atrofidagi ikkinchi qavatimiz 2 ta orbitadan iborat. Bu 2-chi S orbita va 2-chi P orbita. 2S va 2-chi P qavatda S qavatida 2 ta, P qavatida 6 ta elektron harakatlanganligi uchun jami elektronlarimiz 2-chi qavatda 8 ta bo'ladi. 2 ga 6 ni qo'shamiz. 3-chi qavatimiz 3-chi S qavat orbita, 3-chi P orbita, 3-chi D orbitalardan iborat. Demak, 3-chi qavat 3-chi S qavatga 2 ta elektron, P qavatga 6 ta elektron, D qavatga 10 ta elektron ketadigan joylashadigan bo'lsa, 3-chi qavatda jami 18 ta elektron joylashar ekan. O'z navbatida 4-chi S da 2 ta, 4-chi P da 6 ta, 4D da 10 ta, 4F qavatda 14 ta elektron bo'lsa, 4-chi qavatga jami bo'lib 32 ta elektron joylashishi mumkin. 4-chi qavatida 32 ta elektroni bo'lgan elementlar fanga ma'lum, lekin 50 ta bo'lgani, 72 ta bo'lgani 5-chi, 6-chi qavatda hali ma'lum emas. Endi S qavatlarga 1S bo'ladimi, 2S mi, 7S mi? S qavatga 2 ta elektron sig'adi. S qavatda agar elektron bitta bo'lsa, mana shu ko'rinishda bo'ladi va element bir valentli bo'ladi.
ikkita bo'lsa quyidagi ko'rinishda ekvivalentli bo'ladi. Elementning tashqi qavatida elektroni 3ta bo'lsa, uning ikkitasi, demak, S qavatda bo'ladi, bittasi P qavatda bo'ladi. Va ushbu elementimiz nechi valentli bo'ladi? Ushbu elementimiz tashqi qavatda elektron 3ta bo'lganligi uchun 3 valentli bo'ladi yoki bitta to'g'ri elektronga ega bo'lganligi uchun 1 valentli bo'lishi ham mumkin. P qavatga elektronlar 2ta bo'lsa-chi, unda 2-chi elektron quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Agar elementimizning elektron tuzilishi S2P2 bo'lsa, bu element ko'pincha 4 valentli bo'ladi. Hamda 2 valentli ham bo'lishi mumkin, sababi P qavatda 2ta to'q elektron ko'rib turibsiz. Xullas, P qavatda eng ko'pi bilan 6ta elektron quyidagicha to'lib boradi. 3-chi elektron P qavatda 3ta bo'ldi. 4, 5, 6 bo'ladi. P qavatda 6ta. D qavatda 10tagacha elektron bo'lishi mumkin. Agar bitta elektron bo'lsa, quyidagicha 2ta bo'lsa, 3ta bo'lsa, 4ta bo'lishi kamdan kam? 5ta, 6, 7, 8. 10ta elektron sig'ar ekan. F qavatda ko'rib turibsiz, 7ta yacheykadan iborat. Demak, 14ta elektron sig'adi. Avvalo, elektronlar tog' ko'rinishda to'ldirib borishni unutmang. So'ngra juftlashib keladi. Demak, S va PDF qavatlarga elektronning joylashishi qanday ekanligini ko'rib oldik. Endi ba'zi bir elementlar uchun elektron konfiguratsiya yozishni boshlaymiz, albatta soddarog'idan. Kislorod davriy sistemada 8-chi tartib raqamiga ega. Yadrosida 8ta protoni bor. Atrofida 8ta elektron harakat qilyapti. Faqat qaysi ko'rinishda? 2-chi qavatda 2ta elektroni, 1-chi qavatda 2ta elektroni, 2-chi qavatda esa 6ta elektron harakatlanadi. Taqsimlab chiqamiz. Demak, yadro bo'ladigan bo'lsa, eng ichki 1s qavatda kislorodning 2ta elektroni bor. Endi 2-chi qavati bu kislorod uchun tashqi qavat hisoblanadi. 2-chi s tashqimi yoki 2-chi p mi? İkilesi hem ikinci kavat, ikilesi hem taşkı kavat. S kavat için 2 elektron sığadı, çünkü bitteye çekeceğimiz, P kavatke 3'teye çekeceğimiz yeterli. Bizde 8 elektronun ikitası birinci kavatta, 6 elektronunu ikinci kavatke taksimlaşımız gerek. S kavatke 2 elektronunu koyamız, kolgen 4'tasını P kavatke koyamız. P kavatke elektronlarını 4'te bölgedigen bölse, ularning ikkitasi tog' qoldi. Shuning uchun ham kislorod ikki oksidlanish darajasiga, ikki valentlikka ega bo'ladi, sababi tashqi qavatida elektroni 2ta bo'ldi. Tog' elektroni 2ta bo'ldi, jami 6ta bo'ldi. Tushunarli qilib yozadigan bo'lsak, demak, kislorodning yadrosi atrofida 2ta elektron harakat qilar ekan, keyingi qavatda 6ta, 6ta elektronimiz 2tasi S qavatda 2ta, 2-chi P qavatda 4ta elektron harakat qilar ekan. Elektronlarning kislorodning tashqi qavatida nechta juft, nechta to'g' elektroni bor? S qavatdagi elektronlari juft, P qavatdagi yana bir juft, demak, tashqi qavatida kislorodning tashqi qavatida elektronlari juft ko'rinishda 2ta bor ekan va 2ta to'g' elektroni bor ekan. P qavatdagi 2ta to'g'li elektron nazarda tutilyapti. Keyingi elementning elektron konfiguratsiyasini ko'rib chiqaylik. Kisloroddan ko'ra biroz murakkabroq bo'lsin. Masalan, magniy. Magniy elementining elektron konfiguratsiyasini ko'rib chiqamiz. Magniy davriy sistemada 12-chi tartib raqamda joylashgan. Yadrosida 12ta protoni bor. 12ta elektroni uning atrofida tegishli orbitalarda harakat qiladi. Masalan, 1-chi S orbitada 2ta elektroni, yana 10ta elektron qoldi. 2-chi S orbitada 2ta, yana 8ta elektron qoldi. 2-chi P orbitada 6ta elektroni bor. Jami bo'lib 2-chi qavatda 8ta bo'ldi, 1-chi qavatda 2ta bo'ldi. 2ta elektron harakat qilyapti 1-chi qavatda, 8ta elektron harakat qilyapti 2-chi qavatda. E'tibor bering, 8 ta elektronning 2tasi S elektron, 6tasi P elektron.
12 elektronning hozircha 6tasini joylashtirdik. Qolgan elektronni esa 3S qavatga, 3P qavatga, 3D qavatlarga taqsimlashimiz kerak. Bularning hammasi 3-qavat. 2 elektronning ikkalasi ham S qavatga joylashadigan bo'lsa, P qavat elektronsiz, D qavat elektronsiz holatda turibdi. Demak, magniyning elektron konfiguratsiyasini boshqacharoq ko'rinishda yana tasvirlaymiz. Magniy 1S2, 2 elektron turibdi. 2S2, bu yerda ham 2 juft. 2P6, 3S2, 3P, 3D qavatlar. 3S qavatda 2 elektron bor. 3P qavatimiz bo'sh. 3D qavatimiz ham bo'sh turibdi. Demak, 12 elektron joylashgan. Soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, magniyning tashqi qavatida, ichki qavatda 2, keyingi qavatida 8, e'tibor bering, mana 8 elektron, 2 elektron. Uni oxirgi qavatida 2 elektron. Tashqi qavatda elektroni 2 ekanmi? Demak, magniy 2-chi guruhda bo'lish kerak davriy sistemada. 2 valentli bo'lish kerak va 3-chi davrda joylashgan bo'lish kerak. Yozilgan elektron konfiguratsiyani davriy sistemaga qaragan holda tekshirish mumkin ekan. Magniyning elektron konfiguratsiyasini yozdik, uni to'g'ri yoki xato ekanligini tekshiramiz. Sizlar ham yozganda shunday tekshirasizlar. Magniy 3-chi davrda turgan bo'lish kerak va oxirgi elektroni 3-chi qavatda bo'lish kerak. Shunday. S elektroni 2 bo'lish kerak. Magniy 3-chi davrda 2-chi qizil rangda turibdi davriy sistemada. Xuddi shunday. Tashqi qavatida elektroni 2 bo'lish kerak 2-chi guruhda turganligi uchun. Xuddi shunday. Demak, yozgan elektron konfiguratsiyalaringizni tekshirib borishni unutmang. S qavatga 2 elektron, P qavatga maksimum 6, D ga 10, F ga 14 elektron joylashishini unutmang. Endi yana bitta elementni ko'rib chiqamiz elektron konfiguratsiyasini. Navbat kaliyga. 19 ta elektronimiz bor. 19 ta elektronimiz bor, yadroda 19 ta protonimiz bor. Demak, birinchi S qavatga 2 ta elektronni joylashtiramiz kaliyning. Bu qavat ekanligini tushunib yetyapsiz. 2-chi qavatga 2-chi S qavatga 2 ta elektron joylashtiramiz. 2-chi P qavatga 6 ta elektron joylashtiramiz. S qavatdagi elektronlar juft, P qavatdagi elektronlar ham 3 juft. Qolgan elektronlarni 3-chi qavatga joylashtiramiz. 3S, 3P, 3D. Demak, 3S ga 2 ta elektron, 3P ga 6 ta elektron, 3D qavatga nechta elektron qo'yamiz? Bizda 19 ta elektron bo'lsa, bitta elektron qo'ysak 19 ta bo'ladi. Lekin davriy sistemaga e'tibor bering, kaliy qizil rangda, ko'k rangda emas. Demak, elektron element qizil rangda keltirilgan ekan, kaliy bu S element bo'ladi. 4-chi S qavatga elektronni qo'yishimiz kerak. Qaysi elektronni? 19-chi elektron, demak, D qavatga emas, D qavatga emas, S qavatga o'rnatilar ekan. 3-chi D qavat bo'sh qolib, 4-chi S qavatga elektron o'rnatildi. Buning sababi quyidagicha. D qavatda nechta yacheyka bor? 5 ta. 4-chi S qavatda nechta yacheyka bor? 1 ta. Bitta elektronni 5 ta yacheykaning bittasiga o'rnatilgandan ko'ra S qavatga bitta elektron qo'yilsa, atomda energiya tejaladi. Albatta, elektron yadroning atrofida harakat qilish bilan birgalikda elektron energiya sarflaydi. Energiyani kam ketkizishning yo'li to'g'ri taxlanishda. Orbitada D qavatga elektronga sarflanadigan energiya S'dan ko'ra ko'p energiya ketganligi uchun 3-D dan elektron o'rnatishdan oldin
4-S qavatga elektron joylashtiriladi. Shunday qilib, kalining elektron tuzilishi 4S1 bo'lib yakunlandi. Tezda yozadigan bo'lsak, demak 19 elektronning 1S qavatga ikkitasini, 2P qavatga, 2S qavatga ikkitasini, 2P qavatga 6tasini, 3S qavatga ikkitasini, 3P qavatga 6tasini, 3D qavatga elektron o'rnatilmas ekan, qachongacha 4S to'lmaguncha. 4S qavatga bitta elektron qo'yamiz. Mana bu bizga kaliyning elektron konfiguratsiyasi hosil bo'ldi. Qaysi orbitadan keyin qaysi orbitani elektron bilan to'ldirishni ko'rib chiqamiz. Demak, eng ichki qavat bu qaysi qavat? Birinchi S qavat. Atomning yadrosi bo'ladigan bo'lsa, eng yaqin qavat bu 1S qavat hisoblanadi. Undan keyin esa 2S va 2P orbitalar joylashgan bo'ladi bu 2-qavatda. 2S va 2P. Undan keyin yadrodan 3-qavat joylashgan bular 3S, 3P va 3D qavat. 4-qavatimiz 4 S, 4P, 4D, 4F. Bunlar 4S, 4P, 4D, 4F qavat. 4-ci qavatdan keyin albatta 5-ci qavat bo'ladi. Bu 5-ci S, 5-ci P, 5-ci D, 5F va 5G qavatlar. 6S, 6P, 6D, 6F, 6H qavatlar bo'ladi. 7S, 7P. Shu tariqa davom etadi. Endi jadvalni chizib oldik. Shu jadval bizga qaysi qavatdan keyin qaysi qavat elektron bilan to'lib borishini tartibini ko'rsatib beradi. Avvalo, atomning birinchi S qavatini elektron bilan to'ldirilar ekan. So'ngra ikkinchi S qavati to'ldirilar ekan. Mana shu tartibni ko'rsatib beryapti bizga ushbu jadval. Demak, avvalo birinchi S qavat elektron bilan to'ladi. So'ngra ikkinchi S qavat elektron bilan to'ladi. Ikkita. So'ngra ikkinchi P qavat 6 elektron bilan to'ladi. 6ta. So'ngra 3-chi S qavat elektron bilan to'ladi. S2, 3S2. So'ngra 3-chi P qavat elektron bilan to'ladi 6ta. 3P6. 3-chi P qavat elektron bilan to'lgandan so'ng 3-chi D qavat emas. E'tibor bering. 3-chi S'dan keyin 3-chi P'dan keyin 4S to'layapti 2 elektron bilan. Demak, kaliyda bejizga shunday bo'lmadi. 4-chi S qavatga elektron qo'ydik 2ta. Agar 19 ta bo'lsa 1ta. 4-chi S qavat elektron bilan to'lgandan so'ng 3-chi D qavatni elektron bilan to'ldirishga mumkin bo'lar ekan. Demak, 3-chi D qavat qachonki 4-chi S qavat to'ladi, so'ngra 10 ta elektron o'rnatish mumkin bo'ldi. 3-chi D qavat elektron bilan to'lgandan so'ng 4-chi P qavatni elektron bilan to'ldirasiz. So'ngra 5-chi S'ni 4D qavat qolib ketdi, e'tibor berayotgan bo'lsangiz. 5-chi S qavat elektron bilan to'ladi 2 ta. Undan so'ng 4D 10 ta to'ldi. 5P 6 ta to'ldi. 6S 2 ta to'ldi. Shu tartib bilan to'ldirib borishingiz shart. 4-chi F qavat qachon to'ladi degan savol. 4-chi F qavat 6-chi S qavat to'lgandan so'ng to'ladi. 4-chi F qavatgacha qaysi qavatlar to'lgan? Mana shu barcha qavatlar to'lgan bo'lish kerak. Ya'ni 4-chi F qavatga elektron
14 ta bo'lib joylashishdan oldin 6s ta, 5s ta, 5p da, 4d da elektronlar bo'lishi shart. O'shandan keyin to'ldirish mumkin bo'ladi. Demak, tartib quyidagicha bo'ldi. Avvalo 1-s qavatni elektron bilan to'ldiramiz. 2-s qavatni, 2-p qavatni, 3-s qavatni, 3-p qavatni, 4-s qavatni 3D keyin to'lgan edi eslang. Videoni qayta ko'rishni unutmang. 4S2 endi elektronni 3PD qavatga 10 taqib o'rnatish mumkin. Chunki 4S dan keyin to'lgan edi 3D. 4S qavat elektron bilan to'lgandan so'ng qaysi qavat to'ldi? 3D to'ldi. Demak, tartib bo'yicha ketdi. Quyidagi tartib bilan to'ldi. Endi navbat 4-p qavatga. 6 ta elektron bilan to'ladi 4-p qavat. 4-p qavat elektron bilan to'lgandan so'ng 4-d qavat elektron bilan to'lmadi. 4-f ham to'lmadi. 5-s qavat elektron bilan to'ldi. Eslang, 5s 4d 4f dan oldin to'lgan edi. 5-s qavat elektron bilan to'ldi. Navbat 4-d ga 10 ta. 4-d qavat elektron bilan to'lishi bilan so'ngra 5-p qavat elektron bilan to'ladi. 5-p qavat elektron bilan to'lishi bilan sizningcha qaysi qavat to'ladi? 4f mi? 5d mi? 5f mi? Yoki 5g qavat. Qaysi biri? Yo'q. Hech biri emas, 6s qavat 2 ta elektron bilan to'ladi. Chunki e'tibor bering, chapdagi jadvalga 5p dan keyin 6s elektron bilan to'ladi. 6s qavat elektron bilan to'lgandan so'ng 4-f qavatga elektron qo'yish mumkin 14 ta. Videoni qayta ko'rishni unutmang. Qayta-qayta ko'rmaguncha bu ma'lumotlarni miyaga singdirish og'ir bo'ladi. Uyga vazifa. Davriy sistemaning 4-chi, 5-chi davrigacha bo'lgan 1, 2, 3, 4-chi, 5-chi davrigacha bo'lgan har bir guruhdan ikkitadan elementning elektron konfiguratsiyasini yozing. Yozgan elektron konfiguratsiyangizdagi tashqi qavatdagi elektronlar soni shu elementning guruh raqamiga teng bo'lishi kerak. Chunki o'sha element shu elementning valentligini belgilaydi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.